Ma'lumki, joriy yil 31 mart kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining xotin-qizlar muammolarini o'rganish va hal etish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori imzolangan edi. Qarorga muvofiq ayollar daftarini yuritish orqali xotin-qizlar muammolarini tizimli ravishda hal etish va ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Ushbu nizomning 4-bobida ayollar daftari ro'yxatiga kiritilgan xotin-qizlarga amaliy yordam berish tartibi belgilab berilgan. Qarorda qayd etilganidek, sektorlar rahbarlari tuman oila va xotin-qizlar bo'limi, tuman fermeri, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi hamda hokim yordamchilari bilan hamkorlikda ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarga tomorqadan va dehqonchilikdan daromad manbai sifatida foydalanish uchun ko'maklashiladi. Yangi yengil konstruksiyali issiqxonalar o'rnatilishiga, parranda, asalari, quyon, baliq va bedana boqishni yo'lga qo'yishga, dehqonchilik bilan shug'ullanish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, qayta ishlash, saqlash va sotish ishlarida ularga har tomonlama yordamlar beriladi. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Amudaryo tumanida ham ko'plab amaliy ishlar qilinmoqda. Bugungi kunda tumanda 3-bosqich ayollar daftariga jami 3810 nafar xotin-qizlar kiritilgan bo'lib, shundan 70 nafari tomorqadan unumli foydalanuvchi ayollar toifasiga kiritilgan bo'lib, ularga hududdagi fermer xo'jaliklari mas'ul sifatida biriktirilgan. 25 iyul kuni O'zbekiston temir yo'lchilar va transport quruvchilari kasaba uyushmasi Respublika kengashi bosh mutaxassisi Shamil Xaniyev hamda Amudaryo tuman fermer, dehqon xo'jaliklar va tomorqa yer egalari kengashi raisi Ilhom Palvanovlar ayollar daftariga kiritilgan tomorqadan unumli foydalanayotgan ayollar bilan yaqindan suhbatlashdilar. Zaminimiz serhosil, tuproq, iqlim sharoiti 4 faslda ham sabzavot ekinlari yetishtirish uchun g'oyat qulay hisoblanadi. Ayollar ushbu yerlarda mehnat qilib, piyoz, sabzi, kartoshka, sarimsoq piyoz yoki turli ko'katlarni ekib, yerdan unumli foydalanish orqali ro'zg'orlari ehtiyojini qondirish bilan birga bozor rastalarini to'ldirib katta daromadga ega bo'lishmoqda. O'rtaqala ovulining bog', Arnaboyi mahallalari hamda Bobur nomli ovulda istiqomat qiluvchi ayollar daftariga kiritilgan ayollarning har biriga 100 kg'dan bug'doy, un, yog', tovuq va oziq-ovqat mahsulotlari tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi hamda hududdagi fermer xo'jaliklari rahbarlari tomonidan homiylik yordami sifatida bepul tarqatildi. Mana bugun biz Respublika hayollar daftari bo'yicha ishchi guruhi Xaniyev Shamil aka boshchiligida mana shu tumanimizdagi 70dan ortiq invalidlarga, kam ta'minlangan oilalarga fermerlarimiz tomonidan homiylik sifatida bug'doy yo kiyim boshmoqni shunday mahsulot tarqatib yuribmiz. Mana shu hozir mana shu tovuqni olib qolganiga keldik. Mana bu yerda ham 3 ta kam ta'minlangan invalid opalarimizga, singillarimizga hozir tarqatdik. Mana 100 kilo bug'doydan. Mana bizning asosiy bu fermerlar kengashiga 70 ta odam bekitilgan, 70 ta insonni ham mana bugun shular bo'yicha biz hamma barakallik hamlik ishlarini bajardik. Bundan keyin mana shu biz bu insonlarga subsidiya asosida bo'ladimi, yoki 14% kredit asosida bo'ladimi, parrandachilik, boshqa teplis yo'nalishlarda hammasida kredit olish yo'nalishlaridan biz fermerlar kengashidagi jamg'arma orqali amalga oshiramiz. Hozir bu bo'yicha biz ro'yxatlarni shakllantirib turibmiz. Bu bo'yicha ro'yxatlar shakllantirilib bankalarga murojaat qilib tez fursatlarda bu narsalarni biz amalga oshiramiz. Bizni tumanimizda mana 345dan ortiq g'alla paxtachilik asosidagi fermerlar bor. Bu fermerlarimiz ham hozir bizning savollarimizga shu o'zining bug'doydan bo'shagan dalalarini berib, yana zaxiraga olingan mana shu 897 gektarga yerlarga ham lotlar asosida dehqon xo'jalik tashkil qilish bo'yicha ishlar olib boriladi. Mana keyingi yillardan boshlab mana shu tumanimizda biz ayollar daftari bo'lsin, yoshlar daftariga kirgan bo'lsin, mana shular hammasiga mana shu dehqon xo'jalik qilish bo'yicha hamma fermerlar tomonidan yillab berilib amaliy ishlarni qilamiz. Mana bu kambag'alchilik, bu narsalar bizlarning Amudaryo tumaniga bo'lishi kerak. Mana shuning uchun bizda mehnatkash o'zimizning fuqarolarimiz, mehnatkash insonlarimiz, mana shu yaxshi asillar yillarimiz bor, mana shularni hammasini biz tizimli ravishda ishlasak va o'zimizni bilimimiz bilan salohiyatimiz bilan ishlarni amalga oshirsak, bu muammolarning hammasi yechiladi. Mana bizning prezidentimiz mana shu juda katta bir hozir sharoitlar yaratib berib qo'yibdilar. Mana shu nima shu mana shu fuqarolarimiz nima ish qilamiz deydigan bo'lsa, bizda hamma qonun asosida hamma sharoitlar yaratilgan. Mana hozir 100
yüzlab, minglab gektarlar yerlar mana shu ovsullarga qo'yilib, xohlagan odam olib, xohlagan dehqon qilishlar mumkin. Bu oldingi 6-7 yil, 10 yil oldin bu ishlarda biz tushimizga ham kira olmasdik, ko'rmasdik. Mana hozir mana shu dehqonman degan, ishlamaydigan insonlarga hamma yo'llar ochilgan. Mana bundan keyin ham biz Amdirat tumani fermer dehqon xo'jaligi tomorqa egalari kengashi bu narsadagi yordam berishga moqtayman. İkinci yıl 18 Mart günü Özbekistan Respublikası Prezidentinin Sağlıklı Saklaş Sahası Vakilleri bilen Tibiyottaki İslahatlar İnsan Kadri Üçün Mavzusunda Otkazgan Açık Mülakatıda Belgilengen Vazifalarını Hamda Özbekistan Respublikası Prezidentinin Birlamchi Tibbi Sanitariya Yordamını Aholiga Yakınlaştırış ve Tibbi Hizmetler Samaradorligini Aşırış Boyunca Qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2022 yil 25 aprel kungi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida ko'pgina chora-tadbirlar ishlab chiqilib, amalga oshirilmoqda. Xususan Amudaryo tumani tibbiyot birlashmasiga qarashli 9 ta oilaviy poliklinikalari va 4 ta oilaviy shifokorlik punktlarida kunduzgi statsionar o'rinlar ish vaqti soat 20:00 gacha uzaytirildi. Shu bilan bir qatorda 1 sonli oilaviy poliklinikada avval mavjud bo'lgan 8 ta kunduzgi statsionar o'rinlarga qo'shimcha ravishda 2 ta kunduzgi statsionar o'rinlar tashkil etilib, jami 10 ta kunduzgi statsionar o'ringa to'ldirildi. 3 sonli oilaviy poliklinikada avval mavjud 4 ta kunduzgi statsionar o'rinlarga qo'shimcha ravishda 6 ta kunduzgi statsionar o'rinlar tashkil etilib, jami 10 ta. 7 sonli oilaviy poliklinikasida avval mavjud 5 ta kunduzgi statsionar o'rinlarga esa qo'shimcha ravishda 5 ta kunduzgi statsionar o'rinlar tashkil etilib, jami 10 ta kunduzgi statsionar o'ringa to'ldirildi. Mana hurmatli prezidentimizning qarorlarini aytib, konteyner olib kelib Xudoga ming shukr, shu yerdan doktorlarimiz xabar olib, o'qildi vaqtida berib, dorilarni berib, rahmat. Ming marta. Bo'lmasa shu nega 4-5 kilometr sentrga baratgan edik. Hozirdim zo'r vaqtida xabar olib turdi, vaqtida o'qillarimizni berib turdi. Shariat aytdim yaxshi bu yerda. Hozircha. Bo'lmasa bizlar dim uzoqda sentrga uzoqda bir chekkadagi ne edik. Halı beydik. Dariler vaktinde verip tuttu. Emleşler değil mi? Yakşı kudaka mülşkü yakşı mı sadı? Hemmes için rahmet. Hemmeniz kadar rahmet kudaka. Sağ olun. Bulardan tashqari birlamchi tibbiy sanitariya yordamini aholiga yaqinlashtirish maqsadida tumandagi 11 ta olis va chekka ovul hamda mahallalarga maxsus konteynerlar o'rnatilib, mahalla tibbiyot punktlari tashkil etildi. Endilikda Amudaryo tumanining Jumurtov shaharchasi va shaharcha hududidagi Qoratosh aholi punkti, Amir Temur va Bo'ziyob ovullari, Yuqori qishloq, Bog', Qoramon mahallalari, Beshton mahallasining Xo'jako'l aholi punkti, Nazarxon ovuli hududidagi Maylikol, Bekboy aholi punktlari, Qumyob mahallasining Jumaboy sog'a aholi punktida yashovchi aholi tuman markaziga kelmasdan birlamchi tibbiy sanitariya xizmatidan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Ushbu ovul va mahallalardagi tibbiyot punktlariga 11 nafar oilaviy shifokorlar hamda o'rta tibbiyot xodimlari biriktirilgan. Ular mazkur hududlarda yashovchi aholi salomatligini asrash yo'lida mehnat qilishmoqda. Amudaryo tumanining olis va chekka ovul hamda mahallalarga maxsus konteynerlar o'rnatilib, mahalla tibbiyot punktlari tashkil etilgani, mazkur hududlarda yashovchi 32 mingdan ziyod fuqarolarga o'z hududlaridagi mahalla tibbiyot punktlarida tashkil etilgan kunduzgi statsionarlar orqali salomatliklarini mustahkamlashlari uchun imkon yaratildi. Mahalla tibbiyot punktlari ertalabki soat 8:00 dan kechqurungi 20:00 gacha faoliyat olib boradi. Ayni kunlarda aholi yangidan ish boshlagan mazkur tibbiyot punktlariga kelib, birlamchi tibbiy sanitariya yordamidan foydalanmoqda. Ayniqsa, Oqoltin va Bo'ziyob ovullari, Jumurtov shaharchasiga o'rnatilgan mahalla tibbiyot punktlari tibbiyot xodimlari xizmatidan aholi juda minnatdor bo'lishmoqda. Yaqin kunlarda bu yerlarga tashrif beruvchilar uchun yanada yaxshi imkoniyatlar yaratiladi.
kutish uchun maxsus joylar, kelish ketish uchun yo'lakchalar quriladi. Eng muhimi, chekka hududlar aholisi zarurat tug'ilganida tuman markaziga kelib, vaqt ketkazib yurmasdan ovoragarchiliksiz birlamchi tibbiy xizmatdan foydalanishlari mumkin bo'ldi.